Hamiraga assalomu alaykum. Bugungi audiolavha sizni hayron qoldirishi, o'ylantirishi yoki so'kishga majbur qilishi mumkin. Men buning uchun oldindan uzr so'rayman. Xullas boshladik. Endi 20 yoshni qarshi olgandim. Seni uylantirmasak bo'lmaydi. Boshingni ikkita qilishimiz kerak. Hadib ko'chada yuraverasanmi? Degan so'zlarning naqadar ta'sirliligini bo'ydoq yigitlarim juda ham yaxshi bilishadi. Ammo men bir necha yillardan beri uchrashib yuradigan, sevadigan qizimni onam nima uchundir xush ko'rmasdilar. Ko'p bora sababini so'raganman, ammo tayinli javob olmagandim. Kunlardan bir kuni onam menga bir qizni tavsiya qildilar. Xolam bergan ma'lumotlarga qaraganda, o'sha bo'lajak quda onam bilan birga katta bo'lgan yaqin dugonalari. Xullas, bizning to'yimiz ikkita oilani munosabatlarini mustahkamlab bir-biriga yaqin qilardi. Ammo meni sevganim borligini onam bila turib, qarorlarda qat'iy turib oldilar. Men qarshilik qila olmadim, chunki ota-onamizda shunday bir qobiliyat bor. Atrofimizdagi soxta insonlarni bizdan oldinroq farqlashadi. Biroz siqildim, asabiylashdim. Xullas, xolamdan u qizning raqamini va bir nechta rasmlarini oldim. Xuddi kinodagidek bo'lib ketdi. Darhol raqamini telefonimga saqlanib qoldim. Telegram, WhatsApp, Google Allo va bir nechta akkauntlarda rasmlari bilan chiqib keldi. Nikidan Instagramdagi akkauntini ham topdim va rasmlarini ko'zdan kechira boshladim. Chiroylikkina qo'g'irchoq, o'zini haddan ziyod yaxshi ko'radi, o'ynab kulib yashaydigan qiz. Nimagadir bu qizga meni ko'nglim tortmadi. Yana bilmadim. Ammo uydagilarga yo'q deb javob bersam, onamning ko'ngli biroz sihra qilishdan cho'chidim. Uchrashuv kunini ham belgiladik va ajoyib narsa o'ylab topdim. Uchrashuvga chiqdim, kostyum shimda. Qiz oldiga keldim. Qiz hayron bo'lib menga qaradi. Siz o'shami? Ha, salom qalaysiz. U menga nimagadir past nazar bilan qaradi. Bu narsa meni hayron qoldirmadi, chunki barchasi meni o'ylagandek kechiga ishonchim komil edi. Xullas, u bilan tanishdik. Yo'q-yo'qdan gaplashdik. Men iloji boricha dangal, to'pori gapirishga harakat qilardim. Uning ensa qotirishlari meni asabimga tega boshladi. U aytdi, uyimizdagilar sizni mashinasi bor deb aytgandi. Siz esa uchrashuvga aravada kelibsiz. Yana kostyum shimda. Buni qanday tushunish kerak? Ha, to'g'ri aytibdi. Mana meni transportim. To'g'ri, uyimizdagilarning xabari yo'q. Ular qaysidir bir mashinada bo'ylashadi. Shunaqa deng. Ha, shunaqa, men bundan uyalmayman, axir tirikchilik-ku. To'g'ri, tirikchilikning aybi yo'q, deb kinoya qilib qo'ydi. O'zimni bosdim. Yana menga aytishdiki, shtossiz tarjimonlik qilar ekansiz qaysidir firmada. Ha, to'g'ri, tarjimonlik qilmayman-ku, no o'sha firmada chet eldan mehmonlar kelsa, ularni o'sha yuklarini mana shu arvada tashiyman, bahonada ulardan ingliz tilini o'rganganman. U qiz hayron bo'ldi. Ishqilib kostyum shimingiz o'zingiznikimi? Ha, o'zimniki. Har holda bugun uchrashuvga chiqishimni yaxshi bilardim. Sizda yaxshi taassurot qoldirish uchun kostyum shimda keldim. Aravani tashlab keta olmadim, chunki aravani ijaraga bergan inson tashlab ketsang ham ijara pulini to'laysan dedi. Yo'l-yo'lakay balkim birikta tirikchiligim chiqib qolsa, pul ishlarman deb aravada kelaverdim. Nima uyalayapsizmi? Dedim. Yo'q, nega uyalaman? Shunchaki so'radim. Uning ko'zidan, yuzidan jirkanayotgani shundoq sezilib turardi. Mayli, o'zimni bosdim. Xullas, har xil savollar berdi. Bariga imkon qadar o'zimni bosib javob berdim. Shunda nihoya qildi. Kechirasiz, meni sevgan yigitim bor. Uyingizdagilarga o'zingiz yaxshi tushuntiring. Men aniq bilaman. Seni yaxshi ko'rgan yigiting yo'q. Qayerdan bilasiz? Surishtirganman. Kimdan surishtirdingiz? Mahalladagilardan. Nimaga hayron bo'layapsan? Yo'q, mayli, unda keling, siz bilan ochiq-oydin gaplashamiz dedi. Meni ota-onamni, o'zimizni orzu-havaslarimiz bor. Men bunday kelajakni xayolimga ham keltirmaganman. Nimani aytyapsan? Aravanimi yoki meni ishimnimi? Qayerdan bilasan? Balki ertaga yorug' kunlarimiz kelib qolib, men ham o'sha sen o'ylayotgan mashinani olarman, o'sha seni orzu qilgan ishga joylasharman. Hayot doim bir tekis emas-ku. Yo'q. Men bunga ko'zim yetmaydi, chunki ota-onangiz bizga yolg'on gapirishgan. Ular biz bilan quda andachalik rishtalarini bog'lab olishsa bo'ldi. Mana mana shu gapi, to'g'risi
miyamni markaziga yetib bordi. Agar qo'limda revolver bo'lganda, qizni peshanasidan o'q bilan bo'sa olardim. Indamadim. Balkim o'ylab ko'rarsiz. Yo'q, o'ylaydigan joy yo'q. Senga nima yoqmayapti? Nima seni qoniqtirmayapti? Qiz sansirashni boshladi. Menga qara, sen o'zi qizlar bilan gaplashib ko'rganmisan? Qizlarga qanaqa muomala qilishni bilasanmi? To'xta. Men o'zimni tutib olganman. Yaxshi tarbiya ko'rganman. Qizlarning ketidan yuguradigan odatim yo'q. Bunaqa to'pori bo'lsang, sen bilan kim ham gaplashardi? Oppa. Mana markaz nuqtasiga yetib keldik. Xullas, biroz gaplashdik. U meni yerga urardi, men o'zimni bosardim. Uning nazarida men qanday bir ko'cha bolasi, past. Xullas, uning so'nggi so'zi sen mening tengim emassan. Tushunarli. To'pa to'g'ri aytding, men sening tenging emasman, chunki men senchalik past ketmayman. Agar sendaqa iflos qizlar ertaga xoruzor bo'lmasa, men rozi emasman, deb aravamni tortib ketdim. Nariyoqdagi arava egasiga mingdan ming rahmatlar aytib, ijaraga olgan pulimni haqqini berdim va ketdim. Orqamga bir bor qaraganda qiz ham turib o'rindan ketganda, yo'lda kimgadir qo'ng'iroq qilganini bildim. Yaxshi. Parkovkaga qo'yilgan mashinamga o'tirdim va jahl bilan uyim tomon haydadim. Asablarim joydan ko'chgan. Yana yo'lda tirbandlik meni quyushqondan chiqardi. Svetoforda turardik. Nogoh oldimdagi haydovchiga jahl ustida signal chaldim. Shu payt yonimda turgan yashil avtobusda kimdir menga qaraganini sezdim. Men ham unga qaradim. Ne ko'z bilan qarayki, haligi orzu-havaslari osmon bo'lgan oyimcha oyna oldida o'tiribdi. Avtobus biroz tiqilinch. Yonida yoshlari katta bir ayol turibdi. Joy berish xayollarida ham yo'q bu qizi. U menga emas, oq Captiva rusumidagi mashinaga tikilib turardi. Balkim kutmagandir. Xullas, uyga ham yetib keldim. Kechki ovqatda birgina savol berildi. Qiz qalay ekan? Onajon, qiz juda ham chiroyli, ajoyib, aqlli qiz ekan. Agar sizlar rozi bo'lsangiz, men unga uylanaman. Lekin meni fikrimni bilmoqchi bo'lsangiz, men aslo bunday qizni sizlarga ravo ko'rmayman, dedim. Otam hech qanday savol bermadilar. Onam bir nima demoqchi bo'lgan edilar, otam ularga qaragandan so'ng indamadilar. Keyin bilishimcha, qiz ota-onasiga meni sevgan qizim borligini, unga va'da berib qo'yganimni, xullas, biroz yolg'on ishlatib, qarindoshlik rishtalarini men bog'lashni istamayotganimni aytibdi. Oppoqqina farishta. Xonamda hujjatlar ustida ishlayotgandim. Onam kirib keldilar va nima uchun bunday bo'lganini so'radilar. Onamga yolg'on gapirmaganim bois bor gapni tushuntirdim. Onam indamadilar. Sen o'zing gaplashib yurgan qizing bilan meni ko'rishtirmaysanmi? Hayron bo'ldim. Biroz bir ichimda bir sissiqlik his qildim. Yo bu hayajondan, yo xursandchilikdan. Sezdirmadim. Ha, albatta, siz xohlagan kuni ko'rishamiz. Xullas, sevgan qizimni onam bilan uchrashtirdim. Biroz suhbat qurdik, hazil-huzurlar bilan tushlik ham qildik. Mana oradan 3 yil o'tdi. Men o'z sevgan yorimga uylandim. Baxtli oilalardan birimiz. Ming shukrlar bo'lsin albatta. Mana bugun ayolim xushxabar yetkazdi. Men ota bo'lar ekanman. Bunaqadar baxt. Haligi qizning taqdiri nima bo'ldi dersiz? To'g'risi, menga uning taqdiri umuman qiziq emas. Xullas, mana shunaqa voqeani guvohi bo'lib turibmiz. Bu narsani sizlar bilan baham ko'rishdan afzal bildim. Xulosa qilish sizlardan. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar.